Allah'a emanet. Allah'a emanet. Hoş. Ah yol bolsun. Allah kılmakçı bolğan hac ibadetinlerini kubul kılsın, günahınlarını mağfiret kılsın. Degininizdek bolğay ilahim. Biz üçünmü dua qıp qo'yinglar balam. Albatta dua qilamiz. Hammanglarni Allohga topshirdim. Ali, hac faoliyatida ota-onaning yendil ayrilmoqchimi? Ansirma Anas, men ulardan hargizmi ayrılmayman. Mana mushundaq peshini ching tutib olaman. Ne qandoq? Oy jon. Paraxot qo'zg'alay dedi. Kechikib qolmaylik yana. Jo'ranglar. Neme degen güzel manzara bu. Pek güzel gün. Shundoq o'g'lim. Alloh taolo hamma narsani shundoq go'zal, chiroyli yaratgan. Ustiga chiqib, dengiz manzarasini qong'uch tomosha qilib ko'rsam bo'lamdi, dodo. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli hojimlar. Yana bir soatdan keyin miqotdan o'tamiz. Ehrom bog'lashga tayyorlaninglar. Allah bizning va sizlarning barliq yaxshi amallarimizni qabul qilsin. Bo'ladi o'g'lim. Ammo avval ehrom bog'lab olaylik. Subhanallah, subhanallah. Dodo, bu paraxot dengizga cho'kib ketmay, qandoq mengayotgandu? Ha? Alloh bularni bizga bo'ysundirib bergan bolam. Qara dodo, o'qishga qarag'ina, ragatgan bo'lgan bo'lsa, cho'qim o'qishni etib tutuladim dodo. Ragatgan bo'lgan taqdirdimi, u qushni hozir tutishga bo'lmaydi bolam. Nemishqa hamdi? Biz ehrom bog'lab bo'ldik. Ehrom bog'lagan kishi quruqliq hayvonlari ovlisi bo'lmaydi. Alloh taolaning muni so'ziga quloq solg'in. Ey iymon etganlar, sizlar ovlagan hayvonlarni ehromda yoki haramda turib hargiz o'ltirmanglar. Buningda bir hikmat bormi? Buning hikmatini Alloh taolo o'zi bayon qilib turib, ko'rmay turib Allohdan qo'rqadiganlarni bilish uchun degan. Alloh taolo kimning o'ziga itoat qiladiganligini va kimning o'ziga osiylik qiladiganligini bilish uchun ehromlik vaqtida bizni sinaydi. Bu Alloh taoloning bizga qilgan rahmati. Undaqda men uni o'zim ovlamay, boshqalarga desam tutib bersa bo'ladi ekan-da, dodo. O'g'lim, burun bir millat o'tgan. Ularga Alloh taolo shanba kunlikda ovlashni harom qilgan. Ammo ular Allohning bu buyrug'iga bo'ysunmay, bu ishga hiyla aralashtirgan. Shuning bilan Alloh ularni halok qilib etgan. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam ehromdagi odamning ehromsiz odamga o'ni ishorat qilib ko'rsatib qo'yishini, o'lashga buyurishini va unga yordam qilishini cheklagan. Undaqda beliq tutishmi harommi, dodo? Harom emas, o'g'lim. Alloh taolo sizlar va yo'lovchilarning manfaatlanishi uchun sizlarga dengiz hayvonlari, dengizdan chiqadigan yemekliklar halol qilindi deb ruxsat qilgan. Hey qush, hozir Alloh seni mening qo'limdan qutqizib qo'ydi. Televizorda haramda uchib yurgan bir munch qushlarni ko'rgan edim. Ehromdan chiqsam shularni tutdim-man. Ularni tutishmi harom bolam. Mayli sen ehromlik yoki ehromsiz holatda bo'lgan Makka bilan Madinada o'g'lashqa bo'lmaydi. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam
ov hayvonlarni urkitishdanmi to'sqan. Subhanallah, bu nima degan ulug' shahar ha? Uchar qushlarmi bexatar yashaydi ekan. To'g'ri aytding o'g'lim. Alloh taolo mundaq degan. Ularni biz tinish haramga yerlashtirmadikmi? Haramga turli mevalarning hammasi keltiriladi. Bu bizning dargohimizdan tushirilgan rizqdir, lekin ularning to'lisi bilmaydi. Shunga Allohning ne'matlariga shukr aytaylik o'g'lim. Ba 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 ba